Ko'pchilik Spark'da yuradiganlar yaxshi bilishadi. Mana bu rulni noqsa to'qqilaydi. To'q ovoz beryapti. Hop, bu narsani yo'qotish oson yo'li bor. O'shani o'zi ko'rsatib beraman sizlarga. Bitta bizga 12 ключ kerak bo'ladi. Hop, mana shu rulni to'g'ri ketgan o'qi bor. Mana bu rulloyi o'qi bo'ladi. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir ko'rsatmaga qaror qilib işte bitta bolti bor. 12 bolt rulloyi o'qida. O'shani hozir qotiramiz. Mana ko'rinayotgan bo'lsa, tak. Mana shu yerda bitta bolt turibdi. Mana shuni qotiramiz. Buni qotganicha qotiramiz. Qattiq qotira olmaylar, bolt sinib ketishi mumkin. Mana bolt qotgancha qotiriladi. Qotgandan keyin rulni tekshirib ko'rsa bo'ladi. Mana to'qillash yo'qoldi. Ma'lumotimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, Spark'ga bor ekanligini ko'rib qo'yasiz. Ходовой sistemani to'liq ko'rsatib, to'liq hamma narsasini qildirib bo'lgandan keyin ham shu ovoz chiqishni boshladi menda. Shuning uchun mashina qotirilgandan keyin rullovoy o'qini shu ovozda ham yo'qoldi. Agar sizlarda ходовой sistemada muammo bo'lsa, birinchi o'rinda ходовой sistemani ko'rsatasizlar. Ходовой qilib bo'lgandan keyin ham agar shu muammo yo'qolmasa, ходовой ko'rsatgan rullovoy o'qidek 12 bolt o'zingizlar qotirib qo'ysanglar ham bo'ladi.